Bugun 2023 yilning 20-noyabr sanasi. Qisqa vaqt ichida qiziqarli vaynlar bilan internet foydalanuvchilari mehrini qozona olgan aktyor, blogger, vayner Bobur Mansurov uylanmoqda. To'y oqshomi Guliston shahrida muhtasham to'yxonasida bo'lib o'tmoqda. To'y oqshomiga Feruza Normatova boshchilik qiladi. Ma'lumot uchun Bobur Mansurovning 5000 so'm nomli videosi orqali juda ko'pchilikka tanilgan edi. Shuningdek, Bobur Mansurov 1992 yili Sirdaryo viloyati Xovos tumanida tug'ilib o'sgan.